3 xonali, 3 qavatda joylashgan 4 qavatli binomizda 68 квадратный metrli uyga 74 500 boshlang'ich narxda sizga taklif qilaman. Sunnatli kelishiladigan joylari bor. Manzil: Yunusobod, 15-kvartal, liniya metro. Infrastruktura lokatsiyasi juda ham yaxshi. Keling, birgalikda uyga qarab chiqamiz. Asosiy podyezddan kirish eshigimizda to'rt burchak kattagina прихожка miz bor. Keling, bu yoq taraf birinchi xonaga kiradigan bo'lsak, bizada детский miz bo'ladi. Akvariumlari mavjud. Va bu yoq tarafimizda desa ikkinchi xonamizda bu спальня. Bu спальня anchagina kattaroq, diametri 320 ga 520 bo'ladi. Xonalarimiz, санузел larimiz alohida. Keyingi xonamiz bizada mehmon kutadigan гостевой zalimiz bo'ladi. Balkon bilan oralig'ini ochib qo'ysangiz, yana ham kattaroq bo'ladi. Bunaqa lokatsiyaga, bunaqa narxda bunaqa uy kamdan kam chiqib turadi. Keling, davom ettiradigan bo'lsak, санузел larimiz mana bu yoq tarafimizda alohida alohida, lampochkalari kuyib qolganmi, ishlamayapti, sal qorong'u bo'lib turibdi. Bu yog'imizda oshxona balkonga ko'chirilgan. Bu yoqda o'zingizlarga столовый, мягкий zona, o'tirib ovqatlanadigan territoriya qilib foydalansangiz bo'ladi va balkonni yarmi oshxonaga qo'shilgan. Bu yoq tarafda gaz plita, умывальник, bu yoqqa дополнительный mebel yasattirib qo'ysangiz bo'ladi. Uyga narxi, aytganimdek, 74 500, sunnatli kelishiladi. Telefon raqamlari описание da, aloqaga chiqaverasiz.